Eng halol kasblarni biri ustachilik bilan shug'ullanishlik, ziroat qilishlik. Mana keyingisini moshiya deydi arab tilida, chorvachilik bilan shug'ullanishlik. Mana shular kasb hunarlarni eng halollaridan. Farzandiga taom olib kelib berayotgan vaqtda hijolat bo'lmasdan beradigan kasblardan. Rossiyada ishlayotgan odamlar bu yerdan ahli oilasiga to'y qilish uchun, ya'ni uy qurish uchun, umra hajiga borish uchun, shunga o'xshagan yaxshi niyatlar bilan Rossiyaga safar qilayotgan odamlar bo'lsa, halol kasb uchun inshaalloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilar, Allohning yo'lida yurgan mujohid kabidir. Farzandini, ahli oilasini, o'zini halol kasb bilan boqishlikka niyat qilgan inson Alloh subhanahu va taolo.